Азық-оқат мақсулатларының сұфаты, қапсызлеге, қолы саламатлеге үчін мұхым. Бұ барады тегішлей тартып ва қойдалар мавжуд, амма бұны қам-мақам біле вермайды. Тоғыр айтасыз, айнықсы, экспорт яки импорт қылынадыян мақсулатке малым мейор ва талаблар қойылген болып, давлатлар ана шу қойдаларге рая қылышлары шар. Хош, юртымызды бұ барадаги ішлер қандай тартып асосты олы барлайапты. Мұхбарымыз мавзуны Ташкент вилояты мысалда давам еттірады. Toshkent viloyatida umumiy hisobda yiliga 3 million 700 tonnaga yaqin qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladi. Ularning fitosanitar xavfsizligini ta'minlash maqsadida viloyat o'simliklar karantini inspeksiyasi tomonidan zarur choralar ko'rilmoqda. Xususan har bir dala maydoni, bog'lar va tokzorlar tegishli tartibda ko'rikdan o'tkazilib, fermer xo'jaliklar bilan hamkorlikda ish olib borilmoqda. Joriy yilning 1-noyabridan boshlab esa har bir fermer xo'jaligiga alohida agronom inspektorlar biriktirildi. Tadbirkorlik subyektlariga fermer xo'jaliklari qayta ishlash korxonalari, aholi tomorqalarida fitosanitar toza mahsulot yetishtirish maqsadida har bir tadbirkorlik subyektiga inspektorlar biriktirildi. Inspektorlar o'sha tadbirkorlik subyektlari dala maydonlarida yetishtirilayotgan mahsulotlarni eksport bobligini, ya'ni kasallik va zararkunandalardan xoli holatida yetishtirishni ta'minlash maqsadida ularga ko'maklashadi. Bu o'z-o'zidan tadbirkorlik subyektlarida yetishtirilayotgan mahsulotlarni eksport bobligini ta'minlaydi. Siz ko'rib turgan mana bu hudud yangi yo'l tashqi iqtisodiy faoliyat maskani. Bu yerda kuniga 500 tonna qishloq xo'jalik mahsuloti tegishli standartlar asosida tekshiruvdan o'tkazilib, importyor davlatga chiqariladi. Toshkent viloyati yangi yo'l tuman tashqi iqtisodiy faoliyat maskaniga kirib kelgan tashlama bog'i firmasiga tegishli xurmo mahsuloti karantin nazoratidan o'tkazilmoqda. Ushbu mahsulotimizdan 12430 standart bo'yicha namunalar olindi. Namunalar shu yerni o'zida tekshirishimiz imkoniyati mavjud. Namunalardan shubhali obyekt aniqlansa, markaz laboratoriya bilan birgalikda tekshirib, xulosalarini olamiz. Masalan, Toshkent viloyat karantin xodimlari ilgari bir kundan bir yarim kungacha vaqt ichida sertifikat berishsa, tekshirib, hozirgi kunda 15-20 minutda sertifikatlarini tayyorlab qo'limizga berishyapti. Bir kunda 4-5 mashina xurmo eksport qilamiz. Bu degani 80-100 tonna kuniga chiqyapti. Yana bir yangilik. Eksport va import qilinayotgan mahsulot orqali turli zararkunanda va kasalliklar tarqalishining oldini olish maqsadida tashqi iqtisodiy faoliyat maskanida ekspress laboratoriya faoliyati yo'lga qo'yildi. Endi agronom inspektorlar shu yerning o'zida poytaxtdagi markaziy laboratoriya bilan onlayn ulanib, mahsulot tekshiruvini amalga oshirish imkoniga ega. Masalan, mana bu yelagimiz donli mahsulotlar uchun ishlatiladi. Bularda ichidan chiqqan har xil begona o't hasharotlarni mana bunday chashka petriga solib, mikroskopga qo'yamiz. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, qo'shni davlatlardan import bo'lib kirib kelgan donli mahsulotlarimizni tekshirganimizda orasida hasharot borligi aniqlandi. Mikroskopimiz markaziy laboratoriyaga ulangan. U yerda mutaxassislarimiz o'z xulosalarini beryapti. Bizlar bu orasidagi hasharotni markaziy laboratoriyaga yuboramiz. Mutaxassislarning aytishicha, import mahsulotlari orqali yurtimizga 62 xil zararkunanda, 16 turdagi zamburug'li kasalliklar, 9 turdagi bakterial va 11 xil virusli kasalliklar kirib kelishi mumkin ekan. Bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik uchun esa Toshkent viloyatidagi har bir tashqi iqtisodiy faoliyat maskanida ana shunday ekspress laboratoriyalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Madina Umarova, Nurulla Xayrullayev, Yoshlar.